informatsion zaharlanishdan saqlanish yo'li bormi? Javob: tananing hayotiy kuchlari yagona energiya bilan bog'liq. Siz informatsiya olayotgan paytingizda informatsiyani quli bo'lmaslik uchun siz hamma narsani to'g'ridan-to'g'ri olishga harakat qiling deyilyapti. Birov imkoniyatlari haddan tashqari emotsionalliklari, reaksiyalardagi inertsiya bularni olmasdan siz o'zingiz to'g'ridan-to'g'ri ma'lumotlar olishni boshlasangiz, sizda informatsion zararlanish yoki zaharlanish yuzaga kelmaydi. Qaysidir fikrni yo'q qilish bu degani tanani yo'q qilish bilan barobar degani. Ommaviy himoya yo'q. Bizga berilgan vazifamizni bajarishimiz uchun bizga minimal hamma narsa berilgan holatdagi hayot bizga berilgan. Ya'ni minimal hamma narsa bor biz vazifamizni qilishimiz uchun. Shuning uchun qaysidir ta'sirlarga juda katta ahamiyat bermaslik haqida insider aytib o'tyapti.